Bir vaqtlar uy oldi sottisi soatlab navbat, bir necha idora chopa-chop, ortiqcha hujjatlar bilan ovoragarchilik edi. Ko'chmas mulkka taqiq bor yo'qligi faqat bitta notarial idora bazasida tekshirilar, fuqaro yozma so'rov bilan soatlab navbat kutardi. Mendan keyin yana 5 ta odam yozdirib ketgan. Sizga yo'l bo'lsin. Qayerga? Kommunal qarzlarni aniqlash uchun 10 taga yaqin tashkilotdan ma'lumotnoma yig'ilardi. Oldi-sottida qarindoshlikni aniqlash uchun hujjatlarning asli talab qilinardi. Akangiz chet elda bo'lsa menga nima? Pasportini tashlab ketsin-da. Bizga nusxasi emas, asli kerak. Sotuvchining nikohda turmasligini tekshirish uchun ham kamida 3-4 kun, bo'lmasa 1 hafta vaqt ketardi. Ma'lumotnomangiz 1 haftadan keyin tayyor bo'ladi. Shartnomalar ham kadastr orqali alohida ro'yxatdan o'tkazilardi. Davlat boji to'lovlaridagi tushunmovchiliklarni aytmaysizmi? Rosa ko'p uchrardi. Sizdan jami 846 ming bo'ldi. Shu yerga to'lab ketasiz. Kvitansiya kerak bo'lsa, yana kutishingizga to'g'ri keladi. Buguncha taqiq tekshirishni har bir notarius avtomatlashtirilgan axborot tizimi orqali mustaqil amalga oshiradi. Fuqaro ovora bo'lmaydi. Kommunal xizmatlarning hammasi Onlayn. qarindoshlik fakti PXDO integratsiyasi orqali Onlayn. bo'ydoqlik yoki ajrashganlik holati Onlayn. amalga oshiriladi. Davlat bojlari esa shaffof. Invoice, SMS kod va tasdiqsiz notarial harakat amalga oshmaydi. Raqamlashtirish orqali uy oldi sottisi tez, qulay va shaffof jarayonga aylandi.